Assalomu alaykum, hurmatli tabobat ixlosmandlari. Bugungi qisqa videoda men tabobatning qiyin bir mavzularidan bittasini tushuntirib bermoqchiman. Tib qonunlarini mana mizoj mavzusini o'qib qarasak, mizojni boshida mizojga ta'rif berilgandan keyin mo'tadillik haqida gap ketadi. Mana shu mo'tadillik to'g'risida bugun gaplashamiz. Chunki bu juda ko'pchilik o'qib tushunishi qiyin bo'lgan mavzu hisoblanadi. Shuning uchun bugungi qisqa videomizda mana shu mizoj va mijojni gapirganimizda har doim mo'tadillikka, qaysidir bir mo'tadillikka nisbatan gapiramiz. Masalan, bir kishini mizoji issiq deganimizda boshqa bir kishilarga nisbatan olinadi yoki a'zoni, masalan, yurakni mizoji issiq deganimizda badanni boshqa a'zolariga nisbatan, doim nisbatan degan narsa bor. Shunday qilib, har doim biron bir narsani baholagan paytimizda issiq, sovuq, ho'l, mizoji issiq, quruq va boshqa deb bunga bir baho bergan paytimizda nimagadir nisbatan baholaymiz. Mana shu baholashimiz 8 xil mo'tadillikka nisbatan bo'ladi. Mana shuni bugungi darsimizda tushuntirishga harakat qilaman. Demak, mana Tib qonunlari birinchi kitobini 71-betida mizoj haqida aytilyapti. Demak, mizoj, men aytaman, ya'ni Ibn Sino o'zining nomidan aytyaptiki, unsurlarning nihoyat darajada mayda bo'laklaridagi qarama-qarshi kayfiyatlarning bir-biriga ta'siri ma'lum bir chegaraga yetganda paydo bo'lgan kayfiyatga mizoj deyiladi. Ya'ni unsurlar aralashdi, har biri o'zini kayfiyatini berdi. Qaysi kayfiyat ko'proq berishi, qaysi kamroq bo'lishiga qarab bir qanaqadir o'rtachalikda ham turlari paydo bo'ladi. Mana shunda paydo bo'ladigan o'sha chegarani mizoj desak bo'ladi. Qorishma, aralashma, oxirgi hosil bo'lgan kayfiyat deb tushunsak bo'ladi. Unsurlarning eng kichik bo'laklaridagi kayfiyat har bir unsurning aksar bo'laklari boshqasining aksar bo'laklari bilan aralashishi uchun lozimdir. Demak, bitta unsurdagi kayfiyat boshqa bir unsurdagi kayfiyat bilan aralashish uchun shu kayfiyat kerak bo'ladi. Bu unsurlar o'z quvvatlari bilan bir-birlariga ta'sir qilishlari natijasida ularning hammasiga mos bir kayfiyat vujudga keladi. Ana shu kayfiyat mizojdir. Endi bir-biriga ta'sirlashgandan keyin issiq bilan sovuq, ya'ni energetik yuqori holat bilan energetik faollik bilan energiyani qabul qiladigan narsani bir-biriga ta'sirlashganda bir o'rtacha holat paydo bo'ladi. Mana shu issiq sovuqlikda o'rtacha holati bo'ladi. Yoki quruq ho'llik ham shunga o'xshagan. Mana shunaqa kayfiyatlar aralashishi natijasida o'rtacharoq holat paydo bo'ladiki, mana shu bir mizoj deyiladi. Endi yuqoridagi unsurlardagi dastlabki quvvatlar 4 ta: issiqlik, sovuqlik, ho'llik, quruqlik. Ya'ni unsurlar, biz o'tgan darsimizda aytdik, unsurlarni biz aytdikki, ma'lumki, buzilib va mavjud bo'lib turgan jismlardagi mizojlar dastlabki quvvatlardan vujudga keladi. Ya'ni inson organizmi ham, tabiatdagi hamma narsalar buzilib va mavjud bo'lib turadigan jismlarga kiradi. Demak, bulardagi hamma quvvatlar bulardagi o'zgarishlar dastlabki quvvatlardan paydo bo'ladi deb tushuntirilyapti. Umuman qarashda mizoj aqlan taqsim e'tibori bilan boshqa narsaga nisbat berilmagan holatda ikkiga bo'linadi. Birinchisi, mizojning haqiqiy mo'tadil bo'lmog'i shu asosdaki, mizoj egasidagi qarama-qarshi kayfiyatlarning miqdori teng bo'ladi. Ya'ni aql bilan, ya'ni fikran bo'lib olyapmiz. Hamma agar kayfiyatlar teng bo'lsa, shunday bir o'rta mo'tadillik nuqtasi borki, mana bu nimada ko'rinib turibdi, jadval rasmda. Issiq, sovuq, quruq, ho'lda o'rtacha bir holati mo'tadil degan holat borligini biz qayd qiladigan bo'lsak, ana shu miqdorlarning oralaridagi o'rta kayfiyat haqiqiy mo'tadil mizojdir. Ya'ni mana shu joyga teng, mana shu joydagi kayfiyatdagi kishini mo'tadil mizoj desak bo'ladi. Kishinimi yoki o'sha holatni mo'tadil desak bo'ladi. Ikkinchisi, qarama-qarshi kayfiyatlar orasidagi mizoj mutlaqo o'rtada bo'lmay, balki ikki tomonning biriga, ya'ni sovuqlik va issiqlikning biriga yoki ho'llik va quruqlikning biriga yoki har ikkisiga moyilroq bo'lishidir.
Demak, mo'tadillik bor. Mo'tadillikka nisbatan mana ho'l issiq bo'lgan tarafga siljish yoki mana bu holatda turgan kayfiyat bor yoki sovuq va ho'l mana bu tarafda turgan kayfiyat bor. Sovuq va quruq tarafda, issiq va quruq tarafda bo'lgan kayfiyatdagi mo'tadillikka nisbatan ozroq bir kayfiyatlanib qolgan taraflari bor deyapti. Lekin tib san'atida mo'tadil va nomo'tadil so'zlardan anglashiladigan narsa birinchi holga ham to'g'ri kelmaydi. Ya'ni tabobatda ishlatiladigan mo'tadil degan narsa mana shu aksar birlamchi mo'tadillikka to'g'ri kelmaydi deyapti. Tabib, tabiatshunos olimlar shuni qabul qilishi kerakki, bu xil mo'tadillik odam mizoji yoki odam gavdasining mizoji bo'lishida bir yoqda tursin, aslo topilishi mumkin bo'lmaydigan narsalardandir. Demak, bu haqiqiy mo'tadil narsani o'zi yo'q tabiatda. Shuningdek, tabibning bilmog'i kerakki, tib olimlarining o'z bahslarida ishlatiladigan mo'tadil degan so'zlari og'irlikdagi barobarlikdan iborat bo'lgan taodil so'zidan olingan emas, balki taqsimdagi barobarlikdan iborat bo'lgan adl so'zidan olingan. Ya'ni mo'tadillik deganda biz uni og'irligi teng degan ma'noni tushunishimiz kerak emas, balki taqsim qilishda teng, ya'ni keragicha taqsimlanganlik deb tushunishimiz kerak deyilyapti. Demak, mo'tadillik agar shu to'rt unsur va ularning kayfiyatlari bir-biriga teng bo'ladigan bo'lsa, biz aql bilan hisoblab ko'radigan mana shu mo'tadillik nuqtasi bor deb qarasak bo'ladi. Mana shu nuqtaga nisbatan issiqroq, sovuqroq, ho'lroq va quruqroq taraflari bo'ladi. Mo'tadillik deganda mizoj egasining butun gavdasida yoki bir a'zosida unsurlar miqdori va kayfiyatlari bilan odamning mizojiga keragicha eng to'g'ri taqsimlanib, eng to'g'ri nisbatda to'la-to'kis bo'linganidan iboratdir. Lekin odam gavdasida to'la-to'kis bo'ladigan bu bo'linish goho haqiqiy mo'tadillikka juda yaqin bo'ladi. Agar juda yaqin bo'lmasa ham, shu kishi uchun keragicha adolatli taqsim qilingan holatda bo'ladi. Ya'ni mo'tadillik o'sha mizojli egasi bo'lgan bir kishida, har bir kishida unsurlarning miqdori, kayfiyatlari xuddi odamniki qanday bo'lishi kerak bo'lsa, shunday qilib to'g'ri taqsimlangan bo'ladi. Va ularning umumiy oxirgi mizoji biz boya aytgan haqiqiy mo'tadillikka juda ham yaqin bo'ladi deyapti. Ya'ni insonni mizoji mo'tadillikka juda ham yaqin bo'ladi. Demak, tib qonunlarida bunisini aytadiki, mo'tadillikni 8 ta nuqtai nazardan ko'rib chiqamiz deb. Hozir keyingi slaydlarda buni bafurja ko'rib chiqamiz. Bu haqida mo'tadillikni, mizoj va boshqa mavzularni puxta yaxshi o'rganmoqchi bo'lsalaringiz, menda boshlanish tabobat asoslari kitobi bor. Mana shu kitobdan o'qib foydalansalaringiz bo'ladi. Va yana kurslarimiz bor. Tabobat asoslari, hijoma va girudoterapiya 3 oylik kursimiz bor. Mana shu kursda sizlarni qatnashishlaringizda qatnashib, shu bilimlarni yana ham chuqurroq o'rganishlaringiz imkoniyati bo'ladi. Xo'p, mana shu mo'tadillik lekin odam gavdasida to'la-to'kis bo'ladigan shu bo'linish goho birinchi haqiqiy mo'tadilga juda yaqin bo'ladi. Odam gavdasiga nisbatan olingan hamda birinchi holda aytib o'tilgan tabiiy mo'tadillik kayfiyatiga odamlik yaqin bo'lmagan va bunday mo'tadillikka ega bo'lmagan boshqa narsalarga nisbatan aniqlanadigan bu mo'tadillik 8 xil bo'lib, quyidagi nuqtai nazardan ko'rib chiqilishi mumkin. Birinchisi, mo'tadillik yo turga qarata bo'lib, o'sha turdan tashqari turgan narsalarga nisbatan bo'ladi. Ya'ni inson turiga qarata bo'lyapti-da, u inson turidan boshqa bo'lgan jonzotlar, hayvonlar, o'simliklar, qushlar
deylik hasharotlar, baliqlar va boshqa narsalarga nisbatan solishtirilyapti. Ya'ni birinchi xil mo'tadillikda mana aytilyapti, boshqa borliqqa nisbatan odamga xos mo'tadillikdir. Uning bir kengligi bor va u biror chegarada to'xtab qolmaydi. Lekin u tasodifiy ham emas, uning haddan tashqari ortiqligining va yetishmasligining ikki chegarasi bor. U chegaralardan chiqqanda odam mizoji bo'lishdan o'tib ketadi. Ya'ni inson turini, inson juda ham ko'p, har xil millat, har xil joyda yashaydi, lekin baribir shu inson degan turni o'zini boshqa turlarga nisbatan bir mo'tadilligi bor deyapti. Ya'ni mana bir rasmga qaraydigan bo'lsangiz, mo'tadillikka odam turi eng yaqin bo'ladi. Mana eng kichik halqa mo'tadillik atrofida bo'ladi odam turi. Endi odam turidan ko'ra masalan issiqroq va ho'lroq, issiqroq va quruqroqlar mana qushlar bo'ladi. Issiq ho'lroqlari mana sut emizuvchilar deb qaraydigan bo'lsak, baliqlar sovuq ho'lroqlar bo'ladi. Hasharotlar sovuq quruqroqlar bo'ladi. O'simliklar endi bundan ham mo'tadillikdan uzoqroq joylashadi. Ba'zi birlari mo'tadillik yonida ham, mo'tadillik atrofida ham bo'lishi mumkin. Va jonsiz tabiat mo'tadillikdan juda ham uzoq deb qaraladi. Ya'ni turlarga nisbatan odamni mizoji mo'tadilga yaqin bo'ladi boshqa turlarga nisbatan. Sigir, echki deylik masalan, itlar, mushuklar, yovvoyi hayvonlar, siqlon, arslon, yo'lbars, burgut, qushlar, baliqlar va hokazo hamma turlarga nisbatan insonning mizoji mo'tadillikka yaqin deb qaralyapti. Demak, birinchi xil baholashda insonni turga qarata bo'ladi. Ya'ni inson turiga nisbatan gapiriladi va boshqa turlarga nisbatan gapiriladi. Demak, bu birinchi xil mo'tadillikni mana shu nuqtai nazardan tushunish kerak bo'ladi. Ana endi ikkinchi qism mo'tadillik shu keng mizojning ikki tarafi o'rtasidagi vosita. Shu ikkinchi qism mo'tadillik o'sish yoshining nihoyatiga yetgan juda mo'tadil sinfining juda mo'tadil shaxsida topiladi. Bu xil mo'tadillik fasl boshida eslatilgan vujudga kelmagan haqiqiy mo'tadillik kabi bo'lmasa ham vujudga kelishi qiyin va kam uchraydigan mo'tadilliklardandir. Shu xil mo'tadillikda odam mazkur haqiqiy mo'tadillikka yaqin turadi, ammo u yaqinligi hamma kayfiyatda bo'la bermaydi. Yurak kabi issiq, miya kabi sovuq, jigar kabi ho'l, suyak kabi quruq bo'lib, mizojlari bir-biriga teng bo'ladi. Ya'ni ikkinchi xil mo'tadillik turga qarata bo'lib, u tur ichidagi turli narsalarga qiyosan bo'ladi. Ana endi ikkinchi tur mo'tadillik butun insoniyatni hamma zamonida yashab o'tgan va hozir ham turli joylarda, turli yoshda, turli jinsdagi kishilarga ichidan eng mo'tadilini topib olishga nisbatan bo'lyapti. Butun insonlarni mizojlarini solishtirib chiqib, mana bularning ichidan ham shunday bir kishi borki, o'sha kishini mizoji mo'tadillikka eng yaqin holatda turibdi deb qaralyapti. Mana shu ikkinchi xil mo'tadillik, demak, insoniyatni ichida bir shunday bir eng o'rtacha bo'lgan mizojli kishi borda, bu o'sish yoshini eng o'rta qismida o'sish yoshining nihoyatga yetgan juda mo'tadil sinfning juda mo'tadil shaxsida topiladi. Ya'ni insoniyatni ichida ham ba'zi bir sinflar mo'tadillikka yaqinroq, masalan, turkiy xalqlar ham mo'tadilga yaqinroq. Deylik, slavyanlar mo'tadillikdan sovuqroq tarafda, deylik, hindlar mo'tadillikdan issiqroq tarafda. Shunday qilib, xalqlarning sinflari ham ma'lum bir mo'tadilga yaqin bo'lgan sinfini eng mo'tadil shaxsida topiladi deyapti. Ya'ni insonni yoshida ham masalan tug'ilgandan o'lgungacha mizojda o'zgarish bo'ladi. Ma'lum bir o'zgarishga uchrab, o'zgaradi. Endi mana shu holatda ham eng mo'tadil balog'atga yetgan paytida mo'tadil holatda bo'ladi. Ya'ni bir shunday kishi haqida gap ketyaptiki, o'sha insoniyatni ichida masalan hozir 7 milliard odam bo'lsa, 7 milliard ichida bir nechta odam borki, o'sha bir necha odam haqiqiy mo'tadillikka juda ham yaqin. Bular mo'tadil sinfning ichidan va mo'tadil balog'atga yetgan
hamma tomonlama mo'tadilroq bo'lgan bir kishi haqida gap ketyapti. Endi uchinchi qism mo'tadillik. Yo turning sinfiga qarata bo'lib, sinfdan tashqari va turda bor turli narsalarga qiyosan bo'ladi. Ya'ni uchinchi qism mo'tadillik deganda uni ham bir kengligi bor, lekin birinchi mana insoniyatni mo'tadilligi bor edi boshqa turlarga nisbatan. O'shandan ko'ra torroq deyapti. Lekin uning keragicha kengligi ham bor. Bu uchinchi qism havo va iqlim e'tibori bilan xalqlarning biriga to'g'ri keladigan mizojdir. Chunki Hind xalqining o'ziga xos mizoji bor, u bilan sog'lom bo'ladilar. Slavenlarning boshqacha mizojlari bor. Ular faqat o'sha mizoj bilan mizoj xos bo'lib, shu bilan sog'lom yuradilar. Ya'ni endi insoniyatni deylik mizojini ichida ma'lum bir iqlimda ma'lum bir joyda yashaydigan ma'lum bir elatlarni xalqlarni o'zini bir qanaqadir torroq doiradagi mizoji bo'lib qoladi. Mana shuni deylik turklar masalan hindlarni mizoji bilan slavenlarni mizojini solishtiradigan bo'lsak, slavenlar shimoliy iqlimda havo sovuqroq, namroq bo'lgan joyda joylashadi bularni iqlimi va bularni mizojlari o'zini yashaydigan joyiga va o'zlariga xos o'sha mizoj bilan sog'ib yuradi. Hindlar masalan bular iqlimi boshqacha, bularni tanasini mizojlari boshqacha va bular o'zini mizoji bilan sog' bo'ladi. Ya'ni biz mo'tadillik, ya'ni kayfiyati qaysi tomonga o'zgarib ketganini bilishimiz uchun mana shuni ham hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Endi to'rtinchi qism mo'tadillik. Bu qism iqlim mizoji kengligining ikki tomoni o'rtasida bo'ladi. Bu qism iqlim e'tibori bilan bo'ladigan mizojlarning eng mo'tadilidir. Mana bir rasmga e'tibor beringizlar. Mana mo'tadillik nuqtasiga nisbatan issiq sovuq qurqul eng o'rtachaga nisbatan mana biz xalqlarda o'zini ma'lum bir iqlimda yashaydigan xalqlarda mizojlari bor dedik. Masalan mana slavenlar deylik, mana qizil halqa qilib qo'ydik, deylik sovuq ho'lroq deylik. Mana bu deylik hindlarni mizojlari sariq halqa deylikda misol uchun. Bu issiqroq tarafda bo'ladi. Lekin mana bu katta halqa bu inson turini mizoji. Inson turini ichida ma'lum bir elat xalqlarning mizojlari mana shunaqa joylashgan bo'ladi desak bo'ladi. Endi to'rtinchi xil mo'tadillik deganda mana shu xalq elatlarning ichidan ham shunday bittasi borki, bu mo'tadillikka eng yaqin bo'lgan turi bor deyilyapti. Mana shu iqlim e'tibori bilan bo'ladigan mizojlarning eng mo'tadilidir. Bular mo'tadil iqlimda yashaydi va xalqning kayfiyati ham, mizojlari ham boshqa xalqlarga nisbatan mo'tadilroq deb qarasak bo'ladi. Endi 5-qism mo'tadillikka keladigan bo'lsak, 5-qism yo tur sinfining shaxsiga qarata bo'lib, shaxsdan tashqari ham sinfda, ham turda bor turli narsalarga qiyosan bo'ladi deyapti. Ya'ni bu qism birinchi va uchinchi qismdan torroq, bu mizoj muayyan bir kishida bo'lishi kerak. U kishi shu mizoj bilan mavjud, tirik va sog'lom bo'ladi. Buning ham ortiqlik va yetishmasligi bilan chegaralangan kengligi bor. Bilishing kerakki, har bir kishi o'ziga xos bo'lgan ma'lum mizojga ega bo'ladi. Boshqa bir kishining u bilan bir xil mizojga ega bo'lishi kamdan kam uchraydi yoki uchramaydi deyiladi. Ya'ni endi mana bu deylik birinchi halqa inson turini mizoji bo'ladigan bo'lsa, keyingi halqa deylik mana ma'lum bir sinfda deylik masalan o'zbeklarni deylik, o'zbeklar millatini mizoji deydigan bo'lsak, mana shuni ichida ham bir kishining mizoji borda, mana shu kichkina ko'k halqa qilib qo'yiladi. Mana shu kishining mizoji mana shu mizoj bilan deylik meni mizojim mana shu halqa doirasida sog' bo'laman men. Mavjud bo'laman, tirik va sog'lom bo'laman. Agar meni mizojim mana shu halqadan tashqariga chiqib ketadigan bo'lsa, men kasallanaman yoki ma'lum bir kasallik holatlari paydo bo'ladi. Mizojimda katta o'zgarishlar yuz berishi mumkin. Bu kasallik bilan bilinadi.
Ya'ni ma'lum bir sinfni ichida ham bitta kishini o'zgarishi mumkin bo'lgan imkoniyat nimalari bor. Imkoniyat darajadagi mizoji bor. Ya'ni masalan men deylik hayot tarzimdan kelib chiqib men ko'p ovqatlanishga o'tib ketsam, mana shu bitta halqa ma'lum bir tarafga qarab o'zgaraman men. Ya'ni ho'llik tarafga qarab o'zgarishim mumkin. Harakat qilmay qo'ysam, modda almashinuv tushib ketib, sovuq tarafga o'zgarishim mumkin. Yoki ovqat kam yeb harakat ko'p qilaversam, quruq tomonga o'zgarishim mumkin. Lekin ma'lum bir chegara borki, o'sha chegaradan men chiqib ketolmayman. Shu agar chiqib ketsam, sog'lig'imni yo'qotib qo'yaman. Ya'ni meni mizojlarimni o'zgarib ketishini ham ma'lum bir chegarasi bor. Bir kishini mizoji haqida gap ketyapti 5-qismda. Endi 6-qism yosh shaxsga qarata bo'lib, shaxsning o'zidagi turli hollarga qiyosan bo'ladi. Ya'ni shaxsiy mizoj kengligining ikki taraf o'rtasida vositadir. U shunday mizojki, ma'lum bir kishida u hosil bo'lsa, u kishi mizojning eng yaxshisiga ega bo'lgan bo'ladi. Ya'ni masalan men deylik chaqaloq bo'lganman, o'smir bo'lganman, yosh bola bo'lganman, keyin balog'atga yetganman, hozir o'rta yoshdaman. Xudo xohlasa mana yoshim katta bo'ladi, qariya, keksa bo'lishim mumkin. Lekin meni deylik, men o'zim misolda tushuntirib beradigan bo'lsam, meni bir mana hozir 40-46 yosh bo'lsam, eng mo'tadillik atrofida turgan holatdaman. Ya'ni hali badanim juda sovib ketmadi mizojim. Issiq sovuqlikda bir mo'tadil holatda, hali qarilikka o'tib ketib, mizojimda quruqlik ham paydo bo'lmadi. Lekin masalan yosh paytimdagi xo'lligi ham ketib, bir mo'tadilroq holatga ega bo'lganman. Mana shu deylik 6-qism mo'tadillik bir kishini shaxsiy mizoj kengligini ikkita tarafini o'rtasidagi holat nazarda tutiladi. Ya'ni shunday bir mizojda bo'ladiki, shu kishi har bir kishi shunday bir mo'tadil mizojdan o'tadiki, o'sha mizojda eng yaxshi mizoj holatida bo'lib turadi. O'shanga nisbatan ham gapiriladi. Mana bunday tushunishimiz kerak biz 6-qism mo'tadilligini. Endi 7-qism mo'tadillik deganda yo a'zo e'tibori bilan bo'lib, a'zodan tashqari va tanada bor turli narsalarga qiyosan bo'ladi. 7-qism bu shunday mizojki, a'zolarning har biri bo'lishi uchun lozim. A'zolarning har bir turi shu mizoj bilan boshqa turdan farq qiladi. Suyakka xos bo'lgan mo'tadillikda quruqlik ko'proq bo'ladi, miyani mo'tadilligida ho'llik ko'proq bo'ladi, yurakning mo'tadilligida quruqlik va payning mo'tadilligida sovuqlik ko'proq bo'ladi. Bu mizojning ham ortiqlik va yetishmaslik bilan chegaralangan kengligi bor. Buning kengligi o'tgan mizojlarda eslatilgan kenglikdan torroq. Ya'ni a'zolarning har biri uchun eng optimalniy kerak bo'lgan mizoji bor. Masalan, hamma mizojlari yaxshi-yu, lekin biriktiruvchi to'qimani mizoji quruq bo'lib ketgan. Osteoxondroz bo'lgan, degeneratsiya bo'lgan biriktiruvchi to'qimada tog'aylar, paylar, boylar o'zini elastikligini yo'qotib, mo'rtlashib, travma oladigan, yirtiluvchan va hokazo o'zgarishlarga uchragan. Boshqa a'zolarning mizoji deylik, masalan, jigarning mizoji, miyaning mizoji bular yaxshi, lekin bitta biriktiruvchi to'qimaning mizoji deylik, quruq tomonga o'zgarib ketgan deylik. Ya'ni biz tushunishimiz kerakki, bu shunday bir mizojki, a'zolarning har biri bo'lishi uchun, har biri uchun kerak bo'ladigan, bo'lishi kerak bo'lgan bir eng me'yordagi mizoj deb tushunishimiz kerak. Mana shu 7-qism mo'tadillik. Endi 8-qism mo'tadillik bu yoki ayrim a'zo e'tibori bilan bo'lib, a'zoning o'zidagi turli hollarga qiyosan bo'ladi. Bu shunday mizojki, har bir mo'tadil a'zoga xos bo'lib, hatto bunga ega bo'lgan a'zo eng yaxshi mizojda bo'ladi. Bu qismning ikki chegarasi bo'ladi. Bu shunday mizojki, ma'lum bir a'zoda hosil bo'lsa, u a'zo kerakli mizojning eng afzaliga ega bo'lgan bo'ladi. Endi 8-qism mo'tadillikda masalan bir kishini jigari haqida gap ketyapti deylik. O'sha jigarning mizoji deylik
o'ziga boshqa a'zolarga nisbatan issiqroq, xudroq bo'ladi. O'sha kerakli bir nuqtada turibdi. Endi bu kishini jigarni mizoji deylik doimiy sovuq suv ichish natijasida yoki tiqilmalar bo'lish natijasida sovuq tomonga o'zgarib ketdi. Ko'proq balg'am paydo qilyapti, ko'proq savdo paydo qilyapti masalan. Yoki bir kishini mizoji ko'p achchiq narsa yeyverish natijasida judayam ko'p safro paydo bo'lishi natijasida jigarni mizoji keragidan ko'ra issiq bo'lib ketdi. Yoki doimiy qizituvchi narsa ichaverish natijasida jigarni mizoji isib ketib qoldi. Demak, jigar uchun shunday bir o'rtacha bo'lish kerak bo'lgan bir o'rtacha mizoj borki, mana shu nazarda tutilyapti. Mana shu demak 8-qism mizoj, 8-xil mo'tadillik har bir a'zoda paydo bo'lganda, u eng yaxshi mizojga ega bo'lgan bo'ladi. Ya'ni biz kishilarni baholaganda, davolayotgan paytimizda mana shuni albatta nazarda tutishimiz kerak. Demak, shu kishini mizoji bo'lish kerak bo'lgandan ko'ra issiqroq bo'lib ketdimi, sovuqroq bo'lib ketdimi, ho'lroqmi va bu modda bilan bo'ldimi, moddasiz bo'ldimi degan narsalarni mana shu nuqtai nazardan ko'rib chiqiladi. Shuning bilan bugun mana mizoj mavzusini ichidagi mo'tadillik, 8 xil mo'tadillikni ko'pchilik o'qiganlar ancha tushunishga qiynalgan. Men ularga ancha-muncha narsalarni tushuntirishga erishdim deb o'ylayman. Kimda nima tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, qonunlarni tushunishda yoki tabobatni anglashda tushunmovchiliklar bo'layotgan bo'lsa, kommentariyalarga yozib qo'yishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darslarimizda qaysi mavzularni yoritib berishimni xohlaysalar, shu haqida fikr bildirib qo'ysalaringiz xursand bo'laman. Salomat bo'linglar.